maqsadim bor, buyam bo'lsa 100 taga yetish. Qani unda sizga maroqli tomosha tilayman. Voy, kechqurun ekan. Voy, meni uyimni buzib tashlaganlari uchun hali ular jazo beradi. Men yana uxlay qolayin. Xayrli tong hammaga. Voy, nihoyat tong ham otdi. Qishloqlar qayerga yo'qolganini bilmadim lekin. Oh my god, meni uyimda turishini qaranglar. Parcha-parcha bo'lib ketgan. Mayli endi. Lavalar qurib ketgan. Mayli endi, hozir men to'g'rilab olganimdan keyin videoni boshlayman. Bolalar, mana men uyimni ham ta'mirlab oldim. Mana bu baginga sani biling. Bir pastga tushirib qo'yaman hozir, mol. Hozir turasanmi? Ha, mayli. Xullas, mana men uyimni to'g'rilab oldim. Ko'rishinglar mumkin. Ana endi men qishloqlardan qasosimni olishim kerak. Mer, qo'shni och. Kiryapman. Qo'shni. Ya. Hozir g'alati emasmi? Qishloqlar yo'q. Mayli. Men bungacha uyimda kutib o'tiraman. Kompyuterimni o'ynab. La. Aytgancha bolalar, men telefonimni topib oldim. Bolalar, men endi eng yaxshi kunlarimdan biri bo'lyapti. Uyimdan tuzalib oldim. Ha, eshikni oching. Ziko. Ay, kim taqillatyapti yana? Ay, qishloqqa keldingmi? Hozir seni urib abjag'ing chiqarma. Ey, urushdan to'xta. Seni berdingni oldida kutyapmiz. Endi beryap. Bor yo'qol. Sen ham kulib o'tiribsanmi? Hammalaring meni ustimdan kulyapsizlarmi hozir? Bu uyni buzib yuborganimizni ko'rdingmi? Uyingni to'g'rilamabsan endi. Umr, sen buzmagin. Sen bir Ay, bo'ldi, o'zingni bos, bo'ldi. Menda bir reja bor. Senlar hali mendan ko'rasan. Bolalar, menda bitta reja bor. Ular menga pulni beradi. Agar ularni qo'rqitaman. Xullas, menda bitta reja bor. Men ularni tinib portlataman. Agar pul berishmasa, qani unda hozir men o'sha rejamni qilaman, sotib olib kelishim kerak. Senlar hali ham shu yerdamisan? Bor yo'qol. Hozir boringni ko'rsataman. Bolalar, mana men yana nimalarni olib kelib oldim. Mana ko'rishinglar mumkin. TNT bilan va jaljalka. Ana unda hozir men ularni borib portlatishim. Xullas, qani ketdik, qo'rqitamiz. Hozir mendan ko'rasan. Mer, Umar. Yana kelyapti. Sen buzmalaring. Agarda hozir senlar menga bor pulingni chiqarmasanglar, hammang hozir bu qishloqdan darvadar bo'lasan. O'zim bu yerdan ko'chib ketaman. Bo'ldi. Mayli. Hozir qayerda puling? Bu uyda. Mayli, hozir kirib ko'ramiz. Pullar joyida va men hammasini olaman. Pullar ko'pligidan ishtonim tushib ketay deyapti-ya. Ha, mayli. Xullas, hozir men videoni to'xtatmasam bo'lmaydi. Shuning uchun sizlarga xayr aytgancha sizlarga yana sovg'am bor. Yo'q, senga pulingni berdik. Men baribir, menga farqi yo'q.